Nihoyat, yaponiyalik hakam ruxsat berdi. Uchrashuvga start berildi. Bunyodkor Latviya o'yin boshlandi. Karim Budiyev. Uzoqdan berilgan birinchi zarba. Bozmonov bu Bekrich. Yorqin o'yin ko'rsatadi. Agar ko'rsata olmasa, bundan faqatgina Bunyodkor jamoasi xursand bo'lishi mumkin. Shodiyev! Yordamga Akrom Komilov yetib kelyapti. Rashidovning o'zi to'pni jarayonchasiga yetkazib berildi. Vohid Shodiyev kurash olib bordi. Vays xatoga yo'l qo'ydi. Bekrich zarba, rikoshet to'p maydonini tark etdi. 0-0. Komilov, Sardor Rashidov, Bekrich. Yaxshi, Bekrich yana bir ajoyib to'p uzatilishini ijro etdi. Rashidov sheriklari ochilyapti. To'pni uzatdi. Darvoza bo'sh, qani to'p. Darvoza tashqarisida to'p. Himoyaga qaytishga shoshilmayapti, chunki to'p bilan bizning futbolchilar. Zuagi. Mana bunday variant o'ylab topdi, yomon emas. Zarba, Mirzoqul G'ofurov. Yana darvozabon. Sato. Oh, qanday chiroyli Sato harakat qildi. Rashido. Murabbiy sifatida Laudrup Suonsida ishlaganda, hozir yana Akbar Turayev oldinga chiqishga majbur bo'ldi. Nima? Penalti? To'pga o'ynadi-yu. Mayli. Hech narsani o'zgartirib bo'lmaydi. Tomosha qilamiz. Namtoyki. Zarba 1-0. Oldinda Lahti. Hech qanday. Uchta futbolchiga yordam ko'rsatildi shifokorlar tomonidan. Xavfli. Xavfli chiqdi. To'r jarima maydonchasiga hech kimga uzatmagan qoldi. To'r jarima maydonchasiga yetkazib berildi. Darvoza bo'sh, zarba. Bo'sh edi-yu darvoza, lekin zarba ham bo'sh chiqdi. Vaziyat ortda qoldi. Ah, zarba. Lahfiya yetakchilardan biri. Sato, Sato! Jarima maydonchasiga kirib bordi. To'pni yetkazib berdi. Xushodiyev. O'zi ham tepmadi. Bekrichni ham chalg'itdi. Ismoil. O qanday vaziyat. Juda chiroyli o'tib ketishdi raqiblar. Buni shunchaki tan olaylik. Topish qiyin. Yaxshi imkoniyat, zarba. Nafaqat katta mablag' kerak, balki Laudrup qandaydir natijalarni qayd eta olishiga ishonishi kerak. Klubning imkoniyatlari bunga yetish kerak. Hozir esa, hozir Akbar To'rayevga olqishlar. Shorahmedov, Zuagi. Zabihullo O'rinboyev o'tib ketdi to'p, afsuski. Shodiyev. Xalifa stadion. Shodiyev. Shorahmedov. Shomurodov. Yaxshi zarba. O! Darvozabon qanday seyf. Darvozabon to'pni qo'ldan chiqardi. Darvoza bo'sh. Endi bunaqa vaziyatni ura olmagandan keyin A guruhida, demak A guruhida Bunyodkor hozircha faqatgina bitta ochko bilan so'nggi o'ringa tushib qolmoqda. Lahti esa ochkolar sonini 4 taga yetkazib oldi. 1-0 hisobida g'alaba qozonishdi, lekin vaziyat juda ham murakkab. Shu sababli ham Bunyodkorni yanada o'z ustida ko'proq ishlashini kutib qolamiz va bugungi reportajimizga yakun yasaymiz. Translyatsiya rejissyori Anvar O'rmonov. Uchrashuvni Davron Fayziyev sharhlab bordi. Sportga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat. Ko'rishguncha, xayr.